hujum uchun mas'uliyatni islomiy davlat guruhi o'z bo'yniga oldi va hujumchilar konsert zalida odamlarni otayotgani aks etgan videoni tarqatdi bbc bu videoning haqqoniy ekanini tasdiqladi ammo hali biron rossiya amaldori islomiy davlat davosini tan olmadi ular isbotsiz hujumchilarga ukraina yordam bergani va ukraina hududiga qochib o'tishlari uchun kiyev ularga tuynuk tayyorlaganini davo qilishmoqda ukraina prezidenti Volodimir zelenskiy yakshanba kuni bu iddialarni rad etdi uning harbiy josuslik xizmati esa hujumchilar 100 minglab rossiyalik askarlar yig'ilgan va minalar ko'milgan chegaradan o'tishga uringanini bema'nilik deb atadi aqsh milliy xavfsizlik kengashi voizi Adrian Watson hujumga yakka islomiy davlat mas'ul hech qanday ukraina aloqasi yo'q deb aytdi rossiyada hujumga yordam berishda gumon qilingan yana 7 kishi hibsga olindi aqsh shu oy boshida rossiyani yirik ommaviy yig'inlarga hujum bo'lishi xavfidan ogohlantirgan va rossiyadagi o'z fuqarolariga ham bu borada maslahatni chop etgandi ogohlantirishni kreml propaganda va uning prezidentlik saylovlariga aralashuv harakati deya rad etgandi islomiy davlatning xuroson viloyati qanoti o'zining tashviqot videolarida tez tez prezident vladimir putinni tanqid qiladi va bu islomiy davlat va uning ittifoqchilarining rossiya va rossiyaning xorijdagi manfaatlariga qarshi ilk hujumi bo'lmayapti 2015 yilda guruh rossiyaning misr uzra uchgan uchog'ini portlatganini bo'yniga olgandi unda o'lgan 224 kishining aksari rossiya fuqarolari edi 2017 yilda esa u 15 kishini o'ldirgan sankt peterburg metrosidagi hujum uchun javobgarlikni olgan 2022 yilda islomiy davlat kobuldagi rossiya elchixonasiga hujum qilib ikki rus diplomatini o'ldirgandi islomiy davlat xuroson islomiy davlat guruhining eng faol va kuchli qanotlaridan bo'lib 2021 ming yigirma birinchi yil avgust va sentyabrda amerika qo'shinlari chiqib ketayotganida kobul aeroportida bir nechta qonli xudkuchlik hujumlarini amalga oshirgandi xavfsizlik tahlilchilariga ko'ra guruh rossiyani asosiy nishon deb ko'rishiga bir nechta sabablar bor xususan bu guruh rossiyaning suriyadagi istehkomi yo'q qilinishidagi va prezident bashar al assadning kuchayishidagi rolidan hamda moskvaning 94-2009 yillarda chechenistonda olib borgan ikki shafqatsiz urushi hamda sovet ittifoqi davridagi afg'onistonga bosqindan norozi shuningdek oxirgi vaqtda ruslarning Taliban bilan aloqalarini o'rnatish harakati ularga juda yoqmayapti chunki tolibonni islomiy davlat dushman deb biladi islomiy davlat xuroson asosan afg'oniston va markaziy osiyoning ba'zi qismlarida amal qiladi uning nomi ayni hududning eski otiga asoslangan u 2015 yilda afg'oniston sharqida tashkil topgan va ilk kunlarida afg'onistonda o'zlari bid'atchi deb biladigan shiyalarni va amerika bilan muzokaraga kirgan toliblarni nishonga olgan ammo oxirgi vaqtda uning amal qilish hududlari kengaydi islomoboddagi xuroson deli jihodchilik tadqiqot markazi eksperti rikordo valining aytishicha islomiy davlatning strategiyasi oz lekin soz hujum qilish maqsadi esa yangi ko'ngillilarni jalb etish uchun tashkilotni barqaror va qudratli tashkilot qilib namoyon qilish zarba berish uchun to'g'ri vaqtni kutib o'tirishga ularda sabr toqat yetarli deydi u bugun ular moskvada yaqinda eronda edilar kelajakda balki boshqa poytaxtlarda paydo bo'lishar deydi turkiya armiyasining sobiq polkovniki murad aslan ayni damda jihodchilarga rossiyada askarlarni yollash oson migrantlar orasidan chunki ko'plari ruschani bilmaydi ularga munosabat yomon politsiya muntazam ovlar uyushtirib endi ularni ukrainadagi frontga yo'llamoqda deydi wall street journal gazetaga e gapirgan vashingtondagi sobiq qirg'iz elchisi qodir to'xtakulovga ko'ra rossiyadagi hukumatning migrantlarga munosabati ularning yanada radikallashishiga yordam beradi wall street journal va al Jazeera kabi manbalarga ko'ra islomiy davlatga qayerga hujum qilishning uncha farqi yo'q asosiysi imkon qadar ko'p shov shuv bo'lishi kerak ularning aytishicha yirik qudratli davlatlar hozirda ukraina va g'azo bo'lgasidagi mojarolar bilan mashg'ul ekan ekstremistik uruhdagi islomiy guruhlar oxirgi vaqtda faollashib qolishgan bir tahlilchiga ko'ra islomiy davlat uchun aqsh rossiya eron yo xitoyning bari islomning dushmanlari va bari yo'q qilinishi kerak